Bugün nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti bizning qizlarimizga? Qani uni otasi yo'qmi? Onasi yo'qmi? Alloh bergan va laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim deydi Alloh. Biz insonni juda ham chiroyli shakl shamoyilda chiroyli yaratdik deydi. Alloh bergan chiroyni, Alloh bergan qodi qomatni o'zingni eringa ishlatgin degan narsani bugun nimaga ishlatishyapti? Bütün yoshlarda ongini zaharlayapti o'zini qodi qomati bilan, chiroyi bilan. Bu o'ylaydigan o'zim qo'ydim deb o'ylaydi. Alloh seni urod qilib tug'iltirib qo'yganda nima qilarding o'shlar qala? Mana inshaalloh internetda ko'radi shularni.